Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi axborot kommunikatsion texnologiyalar fanidan ma'ruza mavzumiz kompyuter grafikasi asoslari deb nomlanadi. Rejada 3 ta savol bor. Demak, birinchi savol kompyuter grafikasining rivojlanishi, ikkinchi savol kompyuter grafikasining dasturiy ta'minotlari. Üçüncü sual, renklerinin schemaları, modelleri RGB, SMYK, HSV. Kompüter monitorudaki tasvir bilan bağlı bugün ahbaratını qaytishlashda 3 ta asosiy yo'nalishni ajratishadi. Tasvirni o'rnatish, yoki aniqlash, tasvirni qayta ishlash va kompyuter grafikasi. Tasvirni o'rganishning asosiy vazifasi bu, mavjud bo'lgan tasvirni formal, tushunarli bo'lgan belgilar tiliga o'tkazish. Bu holda qidirilayotgan tasvir abstrakt tasavvurga aylantiriladi. Ya'ni sonlarga, maxsus belgilar yoki graflar to'plamiga o'tkaziladi. Buni quyidagicha yozish mumkin. Input tasvir, output belgi va uning tahlili, tasvirni qaytishlashda kiruvchi va chiquvchi ma'lumotlar tasvirlar. Masalan, tasvirdagi ayrim elementlarni olib tashlash, ovoz, rang yoki qo'shish, uning hajmini o'zgartirish va hokazo ishlar bajariladi. Ya'ni uni quyidagicha yozish mumkin. Image processing, input tasvir, output tasvir. Kompyuter grafikasi dastlabki, ya'ni kiruvchi axborotni tasvir ko'rinishiga olib keladi. Masalan, ekspert ma'lumotlarni grafik, diagramma yoki boshqa shakllarga vizuallashtirish. Bundan tashqari, shakllarni almashtirish, harakatlantirish, virtual tasavvurga yaqinlashtirish. Kompyuter grafikasini quyidagicha tasvirlash mumkin. Kompyuter grafikis, input belgilar, output tasvir. Ularning o'rtasida keskin chegara yo'q va umumiy sxemada quyidagicha tasvirlash mumkin. Tasvirni shaxsiy kompyuter ekranida chiqarish kompyuter grafikasining rivojlanishida birinchi qadam bo'ldi. Qisqa vaqt ichida kompyuter grafikasi tezkor rivojlandi va o'zining e'tiborini ikki asosiy yo'nalishga qaratdi. Tasvirga yetarlicha tasavvur va harakat berish va ularni birlashtirish. Tasvirni kompyuter displeyining ekraniga chiqarish va u bilan bog'liq amallarni bajarish foydalanuvchidan ma'lum darajada geometrik bilimlarni talab qiladi. Geometrik tushunchalar, formulalar, faktlar kompyuter grafikasida o'ziga xos maxsus o'rinni egallaydi. Geometrik yondashish, tasavvur va fikrlar hisoblash texnikasining imkoniyatlarini doimo tezkor kengayishi bilan birgalikda kompyuter grafikasining jiddiy rivojlanishi bu yo'lida va ko'p sohalarda keng ishlatilishiga manba bo'ldi. Ayrim hollarda oddiy elementar geometrik metodikalar katta geometrik masalalarni yechish bosqichlarida sezilarli rivojini ta'minlaydi. 2 va 3 o'lchovli geometrik almashtirishlarni mashina grafikasida qo'llanilishini ko'ramiz. 2 o'lchovli barcha narsalarni kompyuter grafikasida 2D 2 dimension, 3 o'lchovli almashtirishlarni 3D 3 dimension belgisi bilan ifodalash qabul qilingan. Grafikaning e'tiborli jihatlari, kompyuter bilan muloqotning eng tabiiy vositalari, yaxshi rivojlangan 2 va 3 o'lchamli tasvirlarni aniqlash mexanizmi, turli ko'rinishdagi ma'lumotlarni juda tez va samarali qabul qilish hamda qayta ishlash imkonini beradi. Kompyuter grafikasi matn ishlashidan farqli ravishda statik va dinamik tasvirlar bilan oqilona moslashuvchanligi evaziga inson bilan kompyuter orasidagi muloqotda keng qulayliklar yaratadi. Bu qulayliklar ma'lumotlarni tushunish imkoniyatiga, g'oyalarni aniqlashga, mavjud yoki havoli obyektlarni vizuallashtirishga sezilarli ta'sir ko'rsatadi. Kompyuter grafikasi 3 ta qismdan iborat bo'ladi. 3 turga bo'linadi. Birinchisi rasterli nuqtali grafika, ikkinchisi vektorli grafika, uchinchisi fraktal grafika turlariga bo'linadi. Rasterli grafikada tasvirlar nuqta piksellari ketma-ketligi tarzida hosil qilinadi. Bu grafikaga Paint, Adobe Photoshop va hokazolarni keltirish mumkin. Vektorli grafikada tasvirlarni yaratishda nuqtaga nisbatan umumiyroq bo'lgan chiziqlardan foydalaniladi. Bu grafik dasturlarning eng mashhurlariga Adobe Illustrator, CorelDRAW va boshqalar kiradi.
Fraktal grafikada badiiy kompozitsiya yaratish bu tasvirni chizish yoki jihozlash emas, balki uni dasturlashdir. Ya'ni bunda tasvirlar formulalar yordamida kiritiladi. Fraktal grafika odatda o'yin dasturlarida qo'llaniladi. 3-chi savolga javob beramiz. Rang bu bizning yorug'lik nurlarini idrok etishimizning omillaridan biridir. Rang va uni o'lchash bilan shug'ullanadigan fan kalorimetriya deb ataladi. U inson tomonidan nurni rang sifatida idrok etishning umumiy qonuniyatlarini bayon etadi. Kalorimetriyaning asosiy ko'rinishlaridan biri ranglarning tuzilishidir. Bu ko'rinishlarni to'laroq holda 1853-yilda nemis matematigi German Grossmann tomonidan ifoda etilgandir. Rang 3 o'lchamlidir. Uni ifodalash uchun 3 tashkil etuvchi kerak bo'ladi. Garchi 3 rangdan iborat bir-biriga chiziqli, bog'liq bo'lmagan, ikkilanmagan miqdordagi to'plamlar mavjud bo'lsa-da, har qanday 4 rang bir-birlar bilan chiziqli bog'langandir. Birinchi rangning RGB modeli. Bu model nurlanish tamoyili asosidagi qurilmalar yordamida olinadigan ranglarni ifodalash uchun foydalaniladi. Asosiy ranglar sifatida qizil, red, yashil, green va ko'k blue tanlab olingan. Boshqa rang va uning nodik turlari yuqorida aytilgan asosiy ranglarning ma'lum miqdorini qo'shish bilan olinadi. RGB tizimining asosiy ranglari va ularning qo'shilishi yuqoridagi chizmada ko'rsatib qo'yilgan ranglar bilan RGB tizimi uchun yana bir muhim parametr 3 tashkil etuvchi qiymatning bir xil miqdorda aralashuvidan hosil bo'ladigan rangdir. Bu oq rangdir. RGB tizimining ommabopligini ta'minlovchi yana bir omil uning yaqqol ko'rinishidir. Asosiy ranglar ko'rish spektrining yaqqol farqlanadigan qismlarida joylashgandir. RGB tizimi hozirgi paytda birinchi navbatda rangli televizorlarda va kompyuterlarning displeylarida keng qo'llanilmoqda. Rangning CMYK modeli. Ushbu model ranglarning yuritish, ayirish tamoyilini amalga oshiradigan qurilmalarda tasvir hosil qilishda rangni ifodalash uchun qo'llaniladi. Bu tamoyil eng avvalo qog'ozga chop etuvchi qurilmalarda qo'llaniladi. Ushbu modelning atalishi asosiy subtraktiv ranglar, havo rang, siyan, qirmizi, magenta va sariq yellow ranglar nomida tuzilgan. Rangning HSB modeli. Yuqorida ko'rib chiqilgan rang modellari u yoki bu tarzda ba'zi asosiy ranglarning qo'shilishidan foydalaniladi. Endi esa ulardan boshqacha alternativ tipga mansub bo'ladigan rang modelini ko'rib chiqamiz. HSB modelida rang ton, HUE, to'yinganlik, S saturation, yorqinlik, yoritilganlik va value bilan ifodalanadi. Nning qiymati 0 dan 360 gacha bo'lgan gradusularda o'lchanadi. Chunki bu yerda kamalak ranglari aylana bo'yicha quyidagi tartibda joylashtiriladi. Qizil, zarg'aldoq, sariq, yashil, havorang, ko'k, binafsha. S va V ning qiymati 0 1 oralig'ida sohada aniqlanadi. Aylana bo'yicha bir-birlarining ro'parasida joylashgan, ya'ni bir-biridan n bo'yicha 180 gradusga farq qiluvchi ranglar bir-birlariga qo'shimcha ranglardir. Rangni HSV parametrlari orqali berish grafik tizimlarda tez-tez uchrab turadi. Shu bilan birga odatda konus ochilgan holda ko'rsatiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.